Assalomu alaykum O'zbekiston. Xudo xohlasa mana Qo'qondamiz. Qo'qonga tandirab keldik. Xudo xohlasa mana shu ikkovini yangilaymiz. Akalar, Abdumalikjon tandirlari. Abdumalik juda ko'pchilik taniydi. Xudo xohlasa inshaalloh tandirimizni yangilaymiz. O'tgan yili qurilgan tandirimiz yana boshqa qurilyapti xudo xohlasa. Bir yil bo'ldi bu tandirimizga endi yangilaymiz. Mana chiqa turgan holda xudo xohlasa. 2024 13 oktyabrda xudo xohlasa aka holda Qo'qondamiz, kosmonavt Qo'qonda xudo xohlasa inshaalloh. Aloqadamiz, telefon qilyaptilar. Tandirimiz kelgan xudo xohlasa. Abdumalikjon tandirlar. 2024 13 oktyabrda xudo xohlasa Qo'qon kosmonavtdamiz. Aloqadamiz. Telefon qilyaptilar xudo xohlasa. 2024 13 oktyabrda tandirimiz yuklandi. Mana xudo xohlasa Qo'qonga kosmonavtga yuklanyapti xudo xohlasa. Inshaalloh.